Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli подписчик lar, hurmatli obunachilar. Bugungi videomiz uy joy narx-navolar bo'ladi. Xudo xohlasa, hurmatli obunachilar, shu videomiz boshidan bir layklarni bosib, chiroyli kommentlar yozib qolsangizlar. Kimda kim niyat qilgan bo'lsa, adresim Urganch tumanida, ya'ni Komsomol Chotko'pir kollejni ko'chasi to'g'risidagi ko'cha, hurmatli obunachilar. 50 Shavatli bo'yi joyimizni 50 Shavatli bo'yina qaragan. Shu yerdan to'g'ri o'tsak Shavot, hurmatli obunachilar. Пешеходный ko'pir ham bor. Ko'p odam biladi, ko'p odam bilmaydiganlar uchun lokatsiya qo'yib o'tib ketamiz, hurmatli obunachilar. Telefon nomerlarini ekranda yozib qolamiz. Joyimiz 285 kvadratga ega bo'ladi. Почти 300 kvadrat, hurmatli obunachilar. Joyimizni ichki qismlarini xudo xohlasa video davomida ko'rib o'tib ketasizlar. Joyimiz garajiga ega. Garajiga, molxonasiga ega, hurmatli obunachilar. Joyimiz zamonaviy stilda solingan. Pullar ham yengil variantda, hurmatli obunachilar. Shu videoni boshidan aytib o'tib ketamiz. Joyimiz barterga ham bo'ladi. Ya'ni bartera Nexia 3, Cobalt, Gentra, Damas bo'lsa, barter qilib beraveradilar. Narx ham yengil narxda. Bir xonali kvartiraning narxida, hurmatli obunachilar. Eldingizda vodoprovod o'tgan, svet, gazdan problema yo'q. Hurmatli obunachilar, Wi-Fi ham bor ekan, hurmatli obunachilar. Bu yerni masalan molxona qilsangiz ham bo'ladi. Molxonasi ham bor, kladovkaga ega, ya'ni hojatxonasi ko'chada, hurmatli obunachilar. Xohlasangiz ichida sanuzeldan ham qo'yib bersangizlar bo'ladi. Bu yon taraf hojatxonasi. Bu yon taraf yana kladovka, hurmatli obunachilar. Mana katta kladovkaga ega, katta molxonaga ega, katta garajga ega hovli joy sotiladi, hurmatli obunachilar. Dokumentlar hamma narsasi soz, kelib ustuna kelishib, xohlasangizlar barter bo'ladigan bo'lsa, barter qilsangizlar bo'ladi. Narx ham yengil narxda. Videoni oxirini aytib o'tib ketamiz. Bir-bir layklarni bosib qo'yamiz, hurmatli obunachilar. Joyimizga kiraverishinde, ya'ni Xorazmda aytadigan bo'lsak, dalani o'ng qo'lda kuxnyasi bo'ladi. Mana. Xoti, giramiz dalon. Xohlasangizlar yana to'g'rida yana bir xona bor. Xohlasangizlar zal qilsangiz bo'ladi, xohlasangizlar bu yerdan ham qo'mita qilsangiz bo'ladi. Bu yerdan ham kattaligi ajoyib. Mana. Bu yoqda yana bir qo'mitasi bor, hurmatli obunachilar. Yana. Joyimiz pol potologga gap turibdi. Joyimiz suvoqda. Pol potolog shu eshiklarni qo'yib, chiroyli qilib hayot kechirib ketsangizlar bo'laveradi, ajoyib narsa. Bu yoqda sanuzel bo'ladi. Xohlasangizlar shu yerda hojatxonasini ham, qishki hojatxonasini ham qo'ysangizlar bo'ladi. Yozgi ham bor, qishki ham bo'ladi. Joyimizni narxina keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, joyimiz 350 million so'm pul aytilib turibdi. Ustida kelishib qaytib beriladi yana. Xohlasangizlar barter bor, kreditga yo'q, hurmatli obunachilar, kredit yo'q. Naqd pul i barter. Barter ham mashin. Yetmaganning ustida kelishib, qo'shib, kelishib olaverasizlar. Ustidan yaxshi bostirilgan, hurmatli obunachilar. Zamonaviy. Bemalol kelib, ustidan kelib, xudo xohlasa savdolashaverasizlar. Videolarimizda xatolarimiz, kamchiliklarimiz bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Sizlardan iltimos bir-bir layklarni bosib, chiroyli kommentlarni kutib qolamiz. Eldin qismlarga keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, eldinda yozgi veranda qilib bersangizlar ham bo'ladi, o'tiradigan. Ya choy ichib. Yana. Joyimiz zamonaviy stilda solingan. Joyimiz общий 285 kvadrat, почти 300 kvadrat yer maydonda solingan, hurmatli obunachilar.